abu xolid degan birodarimiz aytyaptilar savol abu salohni nega birodar deb atadingiz u odamni aqidasi qanaqa biz ahli sunna val jamoa aqidasidagi musulmonlar bo'lganimiz uchun ularni ham birodar deb atayveramiz aqidasini man taftish qilib o'rganmaganman lekin musulmon bola deb bilaman yosh bola u 90 yil bola ekan u musulmon ekanligini ya'ni bilaman shuning uchun musulmonni birodar deb atashligimizni hech qanday xaraj joyi yo'q qilayotgan ishi noto'g'ri juda ko'p odamlar juda ko'p otalar onalar bizga yig'lab tashvish bilan chiqishyapti juda ko'p demaylik bor ya'ni 18 yasharli bolasi Turkiyaga borib nimandir bahona qilib borib kimnidir gapiga ishonib ularga qo'shilib ketib qolib Suriyaga o'tib ketib qolgan ota ona bechora bu yoqda dodda o'tiribdi qayoqqa kimga murojaat qilishi bilmay kimga murojaat qilsa ham iloji yo'q bolani boshi aynigan ikkita oyog'i bor yuradigan bola ekan nazorat qilib bo'lmaydi ularni shu Abu Salohlar olib borib boshini aylantirib qo'liga qurol berib urushga tiqishyapti urushni siyosatini aytdik avvalam hozir ham aytamiz Turkiya siyosati uchun urushlarda qatnashyapti ular Turkiya siyosatini mavqifini mustahkamlash uchun chunki Turkiya o'zining chegaralarida bo'layotgan hodisalarga befarq bo'lolmaydi o'sha joyda rasmiy askariy quvvatdan foydalanish bilan birga norasmiy yollanma askarlardan ham foydalanishligi bor mavjud Turkiya buni uddalayapti mana bu Turkiyaning siyosatini o'yinchilari Abu Salohlar nimaga birodar deymiz musulmon bo'lgani uchun sizni mabodo suiqasd qilish ehtimoli bor sizga masalan masalan Mahmud Abdulmo'min yoki Abdullo Zufarlar bularni asl basharasini ochib tashlaganingiz uchun sizga suiqasd qilishi mumkin shunaqa gaplar yuribdi degan bir qancha xatlar ham kelyapti biz aytamizki masalan buni nimaga ularni birodar deb ataysiz desa kimdan oldingiz bu gapni desa Hazrati Ali'dan olganmiz Hazrati Ali roziyallohu anhu nasihat qilib tavsiya berib noto'g'ri qilyapsizlar qilayotgan ishinglar shariat nuqtai nazaridan noto'g'ri desalar havorijlar qilich ko'tarib qurol ko'tarib Hazrati Aliga qarshi g'alayon qilishdi shunda odamlar so'radi bular kofirmi endi deyishdi kofirmi bular deganda u kishi aytdilarki yo'q dedilar kofir emas ixvanuna bag'ov alayna dedilar birodarlarimiz bular ham lekin bizga zulm qilishyapti zulm qilishyapti dalil hujjat shariatning qonuniyatlariga amal qilishmayapti mafhumiyatlarida tushunchalarida zaiflik bor ya'ni noto'g'ri tushunishyapti dalilni noto'g'ri tushunib olib dalilni noto'g'ri tushunib olib bizlarga nisbatan zulm qilishyapti ularga qarshi qurollik hujum qilaylik deganda Hazrati Ali aytganlarki yo'q bizga hujum qilmaguncha tegmaymiz deganlar hujum qilishsa keyin biz ham shar'iy huquqimizdan foydalanamiz hatti mudofaa degan narsa bor shariatda xuddi shun singari Abu Salohlar siyosiy o'yindagi odamlar nima uchun bizni saroy mullasi yoki tog'utni malayi degan gapni o'sha atrofdagilar tez tez va shoshilib shoshilib aytishadi nimaga chunki o'zlari shunaqa ekanliklarini yashirish uchun psixologiyada shunaqa narsa bor o'zining qo'rqoq ekanligini yashirish uchun odamlar baqiradi qo'rqqanidan baqirib yuboradi qo'rqoq baqirmasligi kerak qo'rqoq nima qilish kerak jim turish kerak qo'rqqanidan jim pisib turish kerak lekin qo'rqoqligini bildirmaslik uchun psixologik reaksiya uni baqirishga majbur qiladi o'zi saroy mullasi Abu Salohlar saroy mullasi o'sha saroy Turkiyaning saroyini mustahkamlash uchun bolalarini qurbon qilib chaqirayotgan bolalar Abdullo Zufarlar saroy mullalari bularga pul to'layotgan bularni bekitib olib ichkaridan fitna fasodni tarqatishligiga sharoit qilib berayotganlarning mullalari ular o'zing qayerdasan nima qilyapsan degan savolingizga hech qachon javob bermaydi javob bersa aytayotgan gaplarining hammasi o'ziga tegishli bo'lib chiqishligidan xavotir qiladi ular
atrofidagilarning biroz ko'zi ochilsa, ular kimga xizmat qilayotganligini ko'rib qolishidan xavotir. Qaysi bayroq ostida jang qilyapti ular? Kimning qo'llovi bilan jang qilyapti? Kimning manfaatlariga jang qilyapti? Siyosiy maydonda ochiq-oydin turibdi, buni ko'zi ochiq odamlar ko'ryapti. Illa 16 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'rolmaydi buni. Buni ko'rishlik uchun umr kerak, hayot kerak. Siyosiy masalalarni tahlil qila oladigan biroz tajriba kerak. Bu tajriba bo'lmasa, men jihod qilyapman, Alloh uchun shahid bo'lar ekanman, Rabotda turibman degan aldov bilan yuraveradi. Kim Rabotda turibdi? Turkiyani himoya qilib o'tiribdi. O'shanga da'vat qilishyapti. Mahmud kimga xizmat qilyapti? Kimga xizmat qilyapti? Qaysi bayroq ostida o'tiribdi u? O'tirgan joyida xalifa bormi? Ya'ni xalifaning buyrug'ini qilyaptimi Mahmud? Yo'q. Bizni ayblayotgan joydan ko'la rasvoro joyda o'tiribdi. Bizni ayblayapti-ku masalan. Bizni O'zbekistonda o'tirishimizni ayblayapti. Lekin o'zi o'tirgan joyida ikkita erkak nikohlanaveradigan joyda o'tiribdi. Bemalol qonunan nikohlanadigan joyda o'tiribdi. O'shani bekitish uchun avvaldanoq razillarcha, beyuzlarcha qattiq o'tirib shu gaplarni gapirishyapti. Shuning uchun bunga o'xshagan narsalarni doim ogohlantirib borishimiz kerak. Birodarlar, bunga o'xshagan vaziyatlar bizni millatni, xosatan yoshlarimizni, sizni, meni, atrofimdagi odamlarning o'g'illarini, qizlarini boshini aylantirsa, bizni tashvishimiz. Mahmudga hech qanaqa tashvish kerakligi yo'q. O'tirib olib, qornini o'ylab, o'sha yerda soqolini qashib, odamlarni chaqirib, kallasi ketishligidan manfaat olib o'tiraveradi. Ularga farqi yo'q. Tashvish bizda baribir, birodarlar. O'z dardimiz bilan o'zimiz kuyamiz. Biz ular hech qachon kuymaydi. Bizda dard, tashvish bo'lsa, ular xursand bo'ladi. O'sha bizdagi muammolardan ular yashayapti. Muammo bo'lsa xursand, e'tibor bering. Bizda birorta yutuqni zikr qilganda ko'rmaysiz. Nimaga? Bizdagi yutuqni zikr qilsa, ularga oylik bermaydi. Bizdagi kamchiliklarni, masalan, bor kamchiliklar bo'rttirib ko'rsatib, real vaziyatdan ham ko'ra yomonroq qilib ko'rsatish evaziga ularga yuvindi berishyapti. Itdan qolgan ovqatni ularga berishyapti, ular yeb o'tirishibdi. Mahmudlar aynan shunday odamlar. Da'vo nima? Din uchun xizmat qilyapman, deyapti. Da'vodi u. Da'vo Abdurrahmon ibn Muljim yoki Muljam, u ham din uchun xizmat qilyapman degan da'vo qilgan. Da'vo shunaqa bo'lgan. Din uchun xizmat qilyapman men. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitigha mardotilloh. Mana shu oyatni o'qib Hazrati Aliga qilich urgan. Ali radhiyallohu anhu ga qilich urganda og'zidan oyat otilib turgan. Agar Mahmudni haq desak, agar Abdulloh Zufarni haq desak, Abdurrahmon ibn Muljamni ham haq deyishimiz kerak. Tanlov birodarlar. Biz Abdurrahmon ibn Muljamni haq deymizmi? Yo'q. Qiyomatga qadar qobbahahulloh deymiz. Alloh taolo uni basharasini qabih qilsin. Ulug' sahobani o'ldirgan iflos u. Xuddi shuni botil deganimizdek Abdulloh Zufarni ham botil deymiz. Chunki harakat bir xil. Oyat o'qiyapti-yu degan narsa aldamasin. Ayniqsa yoshlarimizni. Aldamasin sizni, ukam. Oyat o'qishni o'zi kifoya qilgan deydi. Hazrati Ali'ni qilich bilan chopgan badba ham haq bo'lib qolardi. U haq emas. Oyat o'qigan zahoti haq bo'lib qolavermaydi. Shuning uchun biz birodar deyishligimiz musulmonchilik ahli sunnaning aqidasida bo'lganimiz uchun ularni musulmon deymiz, birodar deymiz. Lekin qilayotgan ishi botil. Shar'iy nuqtai nazardan ummat maslahatiga zid ishlar ular. Ummat maslahatiga zid ishlar.